Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan Xorazm bozor kanali. Bugungi sanamiz 8 noyabr. Xudo xolasa, bugungi manzilimiz Urganch City'damiz. Hamma kutgan Habibullohimiz yangi partiya zotdor mollar keldi. Xudo xolasa, endi bugun boshqacha bir video qilatirmiz. Har safar kelib tushganda ko'rsatadik. Endi kelib tushib bo'lgandan keyin ko'rsatib turibmiz. Sababi men vodiyda edim. Men kelincha уже mollar tushib qo'yganlar. Ana endi bir qator mollarni sizlarga обзор ini qilib, narxlarni aytib o'tamiz. Assalomu alaykum, Habibulloh. Rajabek, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Hormon. He, bormiz. Yo'qsiz-ku? Bormiz. Seni qarab o'tirdik, shu mollarni tushirdikdan. Aha. O'zing yo'q bo'lgani. Buni Xudo xolasa bir ichine tushib, bir aylanib yurib ko'rsatadi. Qator ko'rsat. Simental bular unojin ekan, emas. Ular unajin bular. Ina. Simental unojinlar, o'rtoqlar. Arg'i ko'ramizda o'kichalari bor. Hozir ular ham ko'rsatib o'tamiz. Ya janavorlar. Ichida Greyfordlar. Simental bo'lar. Yo'q, bunda Greyfordlar ham bor ekanda, bir ikki. Bormi ekan? Bir ikki Ha, bir ikki Greyfordlari bor ekan. Ular ham hammasi unojin. Unajin 35 tane unajin bu yerda sizlar. 35 tane unojin. Общий necha bosh keldi, ag'a? 100 bosh mol geldi. 100 bosh mol. Российский simentallar. Haydab haydab beraring. Bir yursin mollar. Ichida kattaroqlari bor. Sen ebiyete gelaman dedin. Uxlab qaldingmi ya vodiydan gelip? Horibman, horibman, charchabman ozgina. Ena jonivorlar. Yo'l azobi, yo'l Bularni azobi deydi. Sirajbek keladigan videoga qo'ymaganim mollar bitta dum charchaqi bor bularda. Hava, Ko'rib tursang akimiyat ishi sal qiyroq bo'lib turibdi. Hava. Shunga bir kun qo'yjaqanim klientlar shu gelip netib yotdilar. Давай sotib ol qo'y, So'rab sotib ol. turibdi. Ava. Shunda xudo xolasa Bugun molni tushganlar ham bor tushirib Ha. 35'ini bir yerda olaman desam zo'r narsa bular. Оптом ham kelishaveramiz. Оптом kelishaveramiz xudo xolasa. Misol uchun 2 bo'lib, 3 bo'lib ham kelishini beradi. 10 dan, 11 dan, misol uchun 5 dan, 6 dan kelishaman desangizlar ham bundan ham kelishini beradi. Hammasini bir joyda olaman desa zo'r. Bir fermani moli. Ha, shuni bir haydab haydab yuritib ko'rsatib bering, Habibulla. Bundan российский larni. Orqalaridan qaranglar kattalarni. Inshaalloh, xudo xolasa, keyingilar tayyor bo'ladigan mollar inshaalloh. Buqa keladi inshaalloh, xudo xolasa. Buni olganimga почти 1,5 oy bo'ldi shu mollarni. 1,5 oy. 1,5 oy bo'ldi. 1,5 oy kutdingiz bular kelishini. Dan shu yon sal dokument ishi bilan qolib ketdim mol. Ko'rgan bo'lsangiz почти bir oydan ziyod bo'ldi mol aytmadik. Уже hamma ham kelishi sal qiyinroq bo'lib turibdi. O endi shu Elagan to'y deydi-ku. o endi xudo xolasa astan astan. Simentallar, arg'i ko'rada o'kitchalar. Hozir ular ham ko'rsatamiz. Xo'sh, shunda 35 tane unojin bu yerda. Ha. Necha so'mdan boshlanadi, necha so'mgacha qo'yib berasiz? Bularni Sirajbek 15 Geliştirib, sindirib, parchalab tashlang bu xoni. Xudo xolasa. Bularni Sirajbek 15 ta 25 tadan qo'yaman mollarni. Ava, 15likdan bir 4-5 tanasi bor. 4-5 tanasi. Ama qani 25 tadan ana kelishaveramiz. Доставка har doimgidek bir ne? Ha, har doim bir nedim. Evet. Birini ham доставка bor. Biridan Nerdan kelsa доставка bo'ldi. Hı. Bu yoni почти Buxorodan, bu yoni Qo'ng'irotdan. Evet. Ketaveradi xudo xolasa. Unojillar. Olib turib, misol uchun bir 10sini, 15sini, hammasini bir ko'ra tashlayman desangiz, ustunda savdo sochiq. Kelishini beradi. Ava, xudo xolasa. Оптом ina kelishib berasiz. Оптом bo'lsa kelishamiz. Shu 30sini, 35sini bir odam olsa, nelargacha доставка etib beramiz? Nerdan kelgan bo'lsa shu yerdan olib boramiz. O'zbekiston Vodiy bo'ylab? Vodiy O'zbekiston bo'ylab ketadi. 35ini bir odam oldi, to'xtasin desa ketdi hammasi xudo xolasa. Qacharlarni. 15 milliondan 25 milliongacha. 15 ta 25 odam. Lekin оптом ini olinsa, u baho bo'lmaydi. Kelishadi, qaytiladi. Quyug'i suyug'ini оптом ini urib beraverasizlar savdoni xudo xohlasa, agar olaman desangizlar. Bo'lmasa Hammasini saylab bir joyda saylab olaman desa Sirajbek 22 milliondan tib beraman hammasini. Baland pasini. Baland pasti ketdi bir joyda. Olib borib. Endi baribir yana kelishasiz. Kelishamiz. Доставка si bor. 22 million hammasi bir joyda ketdi. 22 milliondan hammasi bir yerda. 35 tane. Ichida bir sanoqli bir 2 dona, 3 dona Greyforti bor, qolganlari российский semental. Kelib Endi ko'rib, ko'p odam molni agar nada go'sht yo'nalishga boqib bersam bo'ladi, lekin aslida sig'ir ataman desa, ne desa Ha. zo'r narsa lekin. Borini borichalar ko'rsatib borarmiz, o'rtoqlar. Ko'ringlar. Oqshom Ichida 5 ta kattalar gap ham bor, tushdi kichiklar bo'ladi. ham bor. Aha. Sen yandaman deganga telefon tushirib yatib qo'yibmiz, yana narsa qo'shib berasan. Aha. Xudo xolasa. Endi ariga ko'ra o'tamiz. Prямо ko'rsatib borarmiz, o'rtoqlar. Bunda endi Mollar Kichikchalar. yotib qolamiz. Bir açılamadı mı? Tushib berarmiz. O'taradi endi. Ochilmaydi ustidan. Açılmıyor. Bundan tushib berarmiz doğru. Bismillahirrahmanirrahim. Tur canavar. Şşt. Şşt. Tur. Canavarlar. Mickey Mouse'la. Bu Mickey Mouse Angus bilan Greyford çatışması. Bu yerda hammasidan bor. Hammasidan bu. Hamma sortidan bor, xudo xohlasa mollar. Simmental, Greenford, Shved. Şular bir yürütüp gösterler. Çık. Arkalarına kırılma. Canavarlar. Çu çu çu. Yemeği bir atı canavarlar. Aç. Şveda gibrid. Greenford, Simmental. Hemmesinde. Hayda. Bu Simmental. Simmental, российский. Şşt, çu. Уже bakıp soyup qarab o'tiribdi ko'p odam bo'ldi, men aytdim. Alıngan mallar, hein? Hava. Ya. Bakıp Xudo ne temizleb kutib o'tiribdi ko'p odam shunday. Ha. Semiz molim bor dedim, aytdim bo'ldi. Semiz mol bo'lsam olaveramiz, barter etamiz dedim. O'zingizda O'zingiz- xizmatlar ham bor-ku. Hava o'zimizda O'zingiz bor. kassobsiz. Hava. Bunda kichkinaroqlari. Bizlar mashin sashin barter yo'q. Semiz mol bo'lsa barter etamiz. Mol o'zini barter etasiz. Mol Semiz o'zini mol. barter etamiz, hava. Aha. Mashin sashin. So'radan mol olsa bemalol aytaversinlar. Hava. Ko'p Bulara- odam shu o'zim mollarimni уже tayyorlab qo'ydilar. Hava. Shu o'zingni olamizda kutib o'tiribdi shu odamlar dedim. Men aytdim 1-2 kun qilsam desam yo'q dedi. Ha, men aytdim bu yaxshi dedim. O'zimiz uy ekkab tarbiyalaymiz, damini oladi uyda dedi. Hava. Aytdim bo'ldi yaxshi dedi. Ya bir yandan bor bitta, bu yandan tushdi bittasi. Uni do'xton boylar kesibdilar kelib bunga. U sotilmadimi hali? Yo'q, sotilmadi, u sotiladi unga. Lekin prostak o'zlari boylab ketgan. Ya shu klientlar yo'q edim, kelib boylar kesibdi, men aytdim. Unajimi bular emas. 5 sira boylab qo'ydilar. Unajimi bular? Yo'q, o'kiz bular emas. Hammasi o'kicha. Bu yerda o'kiz, ara 65 o'kiz, 35 tana qochar. Ha. 100 mol. Aha. 100 mol общий. Al bular cho'rni pyosti bular, galish emas bu. Черный пёстр. Kelishib berasan 5 sira olaman dedim, aytdim hali. Ha, 5 sina boylab. Men aytdim bir mol ham sotaman dedim, xudo xohlasa dedim. Ertangdan 9 Ha, ertang bozorni so'yib xudo xohlasa kelaveradilar. Bulara shunda bu ko'rani necha so'mdan necha so'mgacha qo'yib beramiz? Ha? Ikkisini bir qo'yaman bu ko'rani. Общий. Bundan bunda общий hava. 65 molni Nechadan nechacha? Kelishtirib, arzonroq etib qo'yib bering, xalq azizsin, kelib ko'rib olsinlar. Mesela bular Sirajbek 11 milliondan 23 adım qo'yaman bular. 11 milliondan 23 milliongacha. 11 milliondan 23 adım. 11 milliondan 5 mol chiqarib beraman. 5 mol. Kitchilarni chiqarib beraman 5 mol. 11 millionlikdan 5 mol chiqadi. Bu ko'radan Ish 2 ko'radan chiqadi. 2 ko'radan chiqarib beriladi. Hop, 5 mol chiqarib beraman. 5 mol chiqarib Xohlasan. beriladi. Lekin shu mollarni charchaqi bor xudo xohlasa. Gibridda. Janavor Shveta gibrid. Bular Bunun Green soqoqlari ham Fort'in zo'r. hammasidan bor xudo xohlasa. Ammo bir 4-5 kun boqib keyin chiqaracak edim. To'g'risi lekin shu odamlar o'zimiz boqamiz dedi. Ha. Nukusda izidan tushib ketdi bir odam. Shunda dedi. Nukusda. Ava. Nukusda kun nera borsan deb shu yerda debdi. Akşam zorga qaytarib berdim aytdim. Qistamang 1-2 kun dedim. Hisob. Shunda 11 milliondan 23 adım. 23 million ochadi. Biridan dostavkasi bor. Xohlasangiz Biridan 11 millionlikini oling, xohlasangiz kattasini oling. Ava, birini boqib proba etaman deganlar ham bor 11 milliondan. Aha. Ch. Birini olasizmi? 10ni olasizmi? Dostavkasi bor. Hurmatli obunachilar. Ko'ring. Endi bularga Sirajbek bir shamollash vitaminini urib berish kerak bo'ldi xudo xohlasa. Ha, bir yengilang. Ava, Ikki, yengil uch kun. urib berish kerak. Ava, vitamin shamollash urib berasan. Endi bo'ldi, bana xudo qishqi xohlasa. baribir. Havo endi bu yoqda уже hamma odam Ochiq boshında keladi, og'zini ochib keladi, Aa. Boshqa bo'ladi. Endi havo almashadi axir baribir. Ava. Yana o'ziga bodiya borib kelib Ava, bildiradi rasman. Bildiradi, bildiradi. Ana erta- Yengil shu bir 3 kun antibiotik uriladi. Misol uchun doktor Habibullamiz tushuntiradi, ne gap, ne so'z, bo'lmasa doktor bo'lsa o'zi tushunadi. Shamollasha desa 3 kun uriladi. Shamollasha qarshi urib berasizlar. Mana xudo xolasa uyni mol bo'lib turaveradi. Kelinglar, ko'ringlar, saylanglar, ustunda savdolashib olinglar. O'zlaringizga yaqqanini. Borini boricha ko'rsatib boraveramiz. Общий 100 dona mol xudo xolasa. Savdosi ertaga azondan boshlanadi. 10 noyabrdan xudo xolasa. O'zi 7sida gap tushdi bular Sirajbek. Oqshom 7sida. Tushdimi? Oqshom tushdi o'yinchi Oqshom videolari. Tushdi. Ava. Jonivorlar. Yine bunu ya videosu bunu Sirajbek. Ha, gap tushgan. Sirajbek yine geldi xudo xolasa mallar. Hozir tushirib taxlashtiramiz bularni. İçinde görünmeyen bu canavar. Tushirib boshladik mallarni. Hı. Gap tushgani. Kaçarlan tushirib tug'anlarimiz. Klient aka sen ham ko'rsatib berib bilasiz. Endi ya biza hamma vaqt gap narsani mashina tushirar edik-ku. Живой. Hava живой endi keyin ya netishi mumkin odamlar qanday narsani tushirib tursanda. Ben vodiydadim, shuning uchun успеть qilolmadim. Ana shu sababdan. Vodiydan mollar shu o'zlari tushib uzoq yo'l bo'lgandan keyin damini berib keyin to'g'risi hozir birov yandan uzoqdan kelib birov mang'it, qo'ng'irot deydi. Ava. Jonivor mol chidamaydi axir. Bu yandan bu yoqdan o'rtib bersang o'zi yo'lda Xudo xohlasa horib ertangi keladi. Kelsalar, bemalol доставка etib berib bilasiz. Hava xudo xohlasa ertaga shu Azondan nechada ochamiz fermani? 8:30 ochamiz xudo xohlasa. 8:30 ay. Hava 8:30da. Endi azonda azon bilan to'g'ri kelsangizlar ham bo'ladi. Bir qator mol bozorga kirib, bahona bilib, keyin bu yoqqa kelsalar ham Bahona bo'ladi. Bilib kelaversinlar. Kichkina mollar baholarni bilib, ana keyin kelib ko'rib olsangizlar bo'ladi, hurmatli obunachilarimiz. Adres, lokatsiya har doimgidek kommentariyada bo'ladi. Xo'sh, ag'zaki tushuntirsak, bu yana Urganch City. Shu Urganch Cityning yanında asfalt yo'l. Shundan girib kelasizlar, o'zi lokatsiyasizlar to'g'ri keladi shu yerga. Evet. Habibullani firmasini bilmaydigan odam bo'lmasa kerak. Esa hurmatli obunachilarimiz, shuni bilan videoni yakunlaymiz. Hammani chorvasina baraka bersin. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar, omon bo'linglar.